Xatoni kimdir atayin qilmaydi. Lekin bilmaslik javobgarlikdan xalos etadi degani ham emas. Bilib bilmay jinoyat sodir etgan shaxslar esa pushaymonni so'ngida qilishadi. Qonun hukmi esa barchaga barobar. Biroq mamlakatimizda insonparvarlik tamoyillari asosida qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarganlarga imkon beriladi. Qolaversa ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish hamda faollashtirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Mavzuni muxbirimiz Namangan viloyati misolida davom ettiradi. Zohidjon Mahamajonov Mingbuloq tumanining Chordona mahalla fuqarolar yig'ini Shodlik ko'chasida umrguzaronlik qilardi. Asalarichilikdan ancha muncha xabari ham bor edi. Nimadir bo'ldi, ijtimoiy tarmoqlarda taqiqlangan video materialga like bosdi. Biroq bilmadiki, bunga qonunchilikka muvofiq javobgarlik belgilangan. Odnoklassnik internet tarmog'ida taqiqlangan ma'ruzaga klass belgisini bosgan, like bosgan edim. Taqiqlanganligini bilmaganman, hech qanday ma'lumotim bo'lmagan meni. Keyin ichki ishlar xodimlari kelib meni chaqirishib, tushuntirishlar olib borishdi. Mashin taqiqlangan edi bu. Deyishdi, keyin sud jarayonida jazoimni oldim. Borib jazo muddatini o'tadim. Bunga kerakli xulosalar deb yetarlicha xulosalarni chiqardim. Mana prezidentimizga rahmat. Mana afg'onlar Zohidjon qilgan xatosi tufayli jazosini ham oldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 6-dekabr kunidagi ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmoniga asosan Zohidjon ham shartli ozod etildi. Endigi masala uni ijtimoiy hayotga moslashtirish edi. Shu maqsadda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 29 iyundagi ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab bo'lgan fuqarolarning ijtimoiy moslashuvga ko'maklashish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi tegishli qarorga muvofiq Mingbuloq tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi inspektorlari hamda mahalliy hokimlik bilan hamkorlikda unga amaliy ko'mak ko'rsatildi. Hozirgi kunda Mingbuloq tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizlik xizmati probatsiya guruhida jami 275 nafar nazorat ostidagi shaxslar jazo muddatini o'tkazmoqda. Ulardan 80 nafari axloq tuzatish jazosini, 36 nafari ozodlikni cheklash jazosini, 10 nafari shartli hukmlar hamda 106 nafar shartli ravishda ozod etilgan nazoratda shaxslar jazo muddatida kelmoqda. Hozirgi kunda probatsiya guruhida jazo muddatida nazorat shaxslari bilan mahalla yetkiligi, profilakt inspektorlari bilan joylarda har bir bilan yakka tartibda qayta jinoyat sodir oldini olish maqsadida profilaktik ishlar olib bormoqdamiz hamda ularni bandligini ta'minlash, jamiyatda ijtimoiy moslashuvga ko'makdosh hamda yordam berib, ular bilan ishlar olmaga oshib kelmoqda. Zohidjon jazoni ijro etishga ketgan mahalla asalarilari ham qarovsiz qoldi. Mana endi o'zim keldim, barini boshdan boshlayman. Yangi kuch, g'ayrat va ishtiyoq bilan deydi u. Xudo xolasa asalarichilikni rivojlantirib, kengaytirib, xalqqa sifatli asal mahsulotlarini yetkazib, asalari mahsulotlarini yetkazib berishlikka rejalashtirganmiz ularni. Bu kabi nazorat ostidagi shaxslar bilan muntazam profilaktik ishlar amalga oshirilib, ularning bandligini ta'minlash hamda jamiyatdagi faolligini oshirish maqsadida manzilli rejalar amalga tatbiq etilmoqda. Bu kun Xulkar Ismoilova, Namangan.